asosiy mavzular hozirgacha Pokiston hukumatining bosh vaziri, tashqi ishlar vaziri, sano majlisining a'zosi, parlament a'zosi va boshqa maqomlar bilan uchrashuvimizda asosiy mavzu sulh prosesi va sulh muzokarasi Afg'onistonda tinchlik va sulhni ta'min bo'lishi va uning yonida bu yerda yashayotgan muhojirlarning qiyinchiliklari, tujjorlarimizning qiyinchiliklari va bu yerda o'qiyotgan o'quvchilarimizga bursiyalarni ko'palishi va ularga yordamchi bo'lish haqida. Pokiston o'tgan zamonlariga qilgan va'dalariga amal qilmagan va hozir nima kutasiz? Biz hozirgacha uchrashuvlarimizda bir narsaga shohid bo'ldikki, Pokiston bosh vaziridan tutib to tashqi ishlar vaziri va millat vakillari hammasi bir takabni aytadiki, bizlar Afg'oniston bilan Pokistonning o'rtasida bo'yat yangi bir do'stlik safhasini yo yaprog'ini ochishimiz kerak deb. Bu shuni ko'rsatadiki, Pokistonning Afg'onistonga nisbatan qarashlariga jiddiy o'zgarish kelgan, chunki Afg'onistonning notinchligi nafaqat o'ziga balki qo'shni mamlakatlar, jumladan Pokistonni ham ta'sir ostiga oladi. Bu yuzdan bizlar bularning Afg'oniston mavzulariga yo tahavvulotiga nisbatan qarashlarini bu marta farqli ko'ramiz. Afg'onistonni Taliban orasida ta'sirli biladilar. Endi sizning nazaringizdan bo'yoq sulhni qo'llash uchun iqdom qilishi imkoni bormi? Biz uchrashuvlarimizda shohid bo'ldikki, Pokiston hukumatining mas'ul kishilari yo maqomlari bundan oldin ham bizlar toliblarning siyosiy rahbariyati bo'lak kelganda ta'kid qildikki, ushbu tarixiy fursatdan foydalaninglar, afg'onlar sifatida o'z mamlakatlaringizga tinchlikni barqaror qilib va bir mustaqil mamlakat sifatida huzur topinglar deb ta'kid qildik va tashviq qildik degan gaplarni aytdilar va bizlar mutmain bizki, bundan keyin ham bular o'z so'ziga to'xtaydi va toliblarga ta'siri albatta bor va ularga bu prosesda jiddiy hissa qo'shib va tinchlikni ta'min qilishiga suhulat yaratishini ta'kidlaydi. Agar qisqa aytsangiz, bu safarning boshqa safarlardan farqli tomoni nima? Ushbu safarning farqli tomoni shuki, Afg'onistonda mintaqada va jahoniy bir ijmo o'rtaga kelgan Afg'onistonga tinchlikni ta'minlash uchun. Bu yuzdan bu marta bizlar bir jiddiy o'zgarishni Pokiston davlat maqomlari orasida ko'ramizki, Afg'onistonga nisbatan farqli qaraydilar, ya'ni yangi bir do'stlik safasi ochilsin, yangi irtibototlar va qurilsin va ikki o'lka bir-biriga yaqin o'rtoq o'lkalar sifatida qarashsin degan gaplari shuni ko'rsatadiki, Pokiston Afg'onistonning notinchligidan notinchlikni sezgan va jiddiy bir o'zgarish bularga ko'rinadi va umid qilamizki, bu Afg'onistonning tinchlik va sulh prosesiga musbat va ijobiy ta'sir qo'yadi.